Prezident topshirig'i bilan respublika viloyatlari Qoraqalpog'istondagi barcha tumanlarga biriktirilgan bo'lib, Samarqand viloyatiga Nukus tumanini o'z tajribasi asosida rivojlantirishga ko'maklashish belgilangan. Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdimov boshchiligidagi soha mas'ullaridan iborat ishchi guruh Qoraqalpog'istonning Nukus tumanida bo'lishib, bu yerda mahalliy mutasaddi va mutaxassislar bilan birgalikda tumanni 2022-2024 yillarda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish istiqbollari rejasini ishlab chiqishmoqda. Ishchi guruh a'zolari dastlab tumanning mavjud imkoniyatlarini o'rganib, sanoat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarish korxonalari faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Dastlabki o'rganish natijalariga ko'ra, samarqandlik tadbirkorlar tomonidan Nukus tumanida bog'dorchilik, baliqchilik, parrandachilik, to'qimachilik, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash hamda metal profillarini ishlab chiqarishga qaratilgan loyihalarni amalga oshirish ko'zda tutilmoqda. Shuningdek, viloyat delegatsiyasi tumandagi kam ta'minlangan oilalar uchun tashkil etilgan bayram tadbirida ishtirok etib, ularni kelayotgan yangi yil bayrami bilan qutlashdi. 500 ta oilalarga sovg'alar ulashishdi.